savdoda, sotishda ham, sotib olishda ham bag'ri kenglik qilish. Bag'ri keng bo'lish. Bag'ri keng bo'lsak nima bo'ladi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni duolarini topgan bo'lamiz. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni duolarini olgan bo'lamiz. Agar birortamizga seni Rasululloh duo qiladilar desa qanaqa baxtli bo'lib ketamiz. Qani edik Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizni duo qilsalar deymiz. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu ni payg'ambar sallallohu alayhi va sallam duo qilganliklari to'g'risida hadisni eshitib qolsak, hammamiz shu narsani xohlab ketamiz. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam duosi ijobat bo'lgan zotlar. Rasululloh nimani duo qilsalar Alloh ijobat qildi. Anas ibn Malikni duo qildilar. Alloh seni umringa, molingga va naslingga baraka bersin dedilar. Anas ibn Malik sahobalarning ichida eng ko'p umr ko'rganlaridan. Anas ibn Malikni bog'lari hammani bog'i bir yilda bir marta hosil bersa, u kishiniki ikki marta hosil berardi. Anas ibn Malikni farzandlari shu darajada ko'p ediki, u kishi yurganlarida farzandlari bilan orqa yer ko'rinmas edi. Mana shunday ta'rif beriladi u kishini farzandlariga. Rasulullohni duolarining natijasi edi bu. Rasululloh nimani duo qilsalar Alloh ijobat qildi. Endi payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bag'ri keng insonlarni duo qilyaptilar. Savdoda bag'ri keng bo'lgan insonlarni duo qilyaptilar. Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhumodan qilinayotgan rivoyatda qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam rahimallohu rajulan samhan idza ba'a va idza ishtara va idza iqtada. İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi rivoyatini keltirgan hadis. Rahimalloh rajulan. Alloh subhanahu va taolo rahim qilsin. Allohning rahmi bo'lsin, Allohning rahmati bo'lsin. Allohdan yaxshilik bo'lsin. Shunday kishigaki samhan bag'ri keng bo'lgan kishi. Agar sotsa va agar sotib olsa va agar qarzini talab qilsa. Sotganda ham, sotib olganda ham va qarzini hattoki talab qilganda ham bag'ri keng bo'lgan insonga Alloh subhanahu va taoloning rahmati bo'lsin. Allohning rahmi kelsin deb, Alloh rahim qilsin deb payg'ambar sallallohu alayhi va sallam duo qildilar. Sotayotganda bag'ri kenglikni yaxshi tushunamiz. Olib keldik biron bir matoni, sotayapmiz. Ma'lum bir kamroq miqdordagi foyda qo'yib sotamiz. Hozir shunday savdolar borki, 100% qo'yiladi. Tengi teng qo'yiladi. Agar azgina tugab qolganini eshitib qolsak bormi? Bizdan ko'ra baxtliroq inson yo'q. Bozorda o'sha narsamiz tortilib qolganini eshitib qolsak, bitta bizni do'konimizda, bizni qo'limizda borligini bilib qolsak, biz dunyoning egasiga aylanib qolamiz. Hamma dunyoning pulini sifir olaman deb o'ylab qolamiz. Odamlarning muhtojligi tushib turibdi. Ba'zi paytda, ya'ni hayotiy narsalardan bir narsani aytaman. Farzandlarni yeydigan kashalari bor. Mana shu kashalar bilan bo'ladigan ishki juda ko'p yuragim og'riydi shaxsan mana. Azgina narx tortilib qolsa, dahshatli darajada narxni oshib yuborishadi. Bolalarning ovqatiga ham insonlar e'tibor qilishmayapti. Bolani yig'lashini ko'rganmisiz? Onasidan sut so'rab, ovqat so'rab yig'labdi. U hech kim uni oshiqchalikdan bermaydi. Mayli, elektromobil, avtomobil olib kelib xohlaganingizcha qimmat sotavering. Odamlar ehtiyoji tushmaydigan eng qimmat kostyumlarni olib kelib, undan qimmat sotavering. Ixtiyor o'zingizda. Lekin insonlarni taomga bo'lgan ehtiyojlari bor. Farzandlarni taomga bo'lgan ehtiyoji bor. Dori vositalar bor. Dorini inson rohatdan olmaydi. O'ynab kulib olmaydi hech kim. Hech kim borib dori bir bugun mazza qilaylik, bir dori ichaylik demaydi hech kim. Jismi og'riganidan, joni og'riganidan oladi. Otasiga, onasiga, farzandiga, o'ziga va hokazo. Mana shu narsalarni narxini oshiradigan insonlar bor. Buni hammamiz yaqin hayotimizda ko'rdik. Qaysidir dori yo'q bo'lib qoluvdi. Ha, kasallik sababidan narxlar osmonga chiqib ketdi. Qani bag'ri kenglik musulmonlarda? Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni yoki bo'lmasa biz duolarini xohlamaymiz shekilli. Biz pulimiz ko'p bo'lsa bo'ldi. Biz boy bo'lsak bo'ldi. Boshqa gap bizga qiziq emas. Boshqa narsa bizga qiziq emas. Bizga dunyo bo'lsa bo'ldi go'yoki dunyoda pulimizni ko'paytirsak, dunimizni boyligimizni ziyoda qilsak bo'ldi. Mana shu narsaga o'xshab yashaydigan bo'lib qoldik. Alloh saqlasin.